Bozorda bor Damas Siro. Lekin narxi har xildi. Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan men Islom Jo'rayev. Siz YouTube'dagi YouTube kanalimni tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, bugun 9-sentyabr sanasi 2018-yil. Biz yana Namangan mashina bozoridamiz. Va Damas narx-navolarini ko'rib chiqamiz. Bugun Damaslar narxini qo'yamiz. Ertaga yana boshqa mashinalar narxlarini ham ko'rsatamiz, xudo xolasa. Chunki bugun yarmini qo'ysak, ertaga yarmini qo'yamiz. Videoni montaj qilib ertaga qo'yamiz qolganini. Marhamat do'stlar, Damas sotib olmoqchi bo'lganlar, Damaslarning narxini kuzatib boring. Damas 1-2 hammasidan bor. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta podpisatsiya obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. 9500 kam bor, 9.5. 2018 yangi ekan. Yurgan 100 km xolos. Nariyoqdagi avtosalondagilar hozir Damas yo'q deyishdi, pastda ko'rdilaring. Bu yerdagilar Damas to'xtagan, hozir chiqarib bera olmaymiz deyishyapti. Yangi 100 km yurgan balonlari ham yangi. 9.5 ming kam bor. Hozir so'rab ko'ramiz, taxminan qanchadagi to'xtar ekan. Bozori bilmaymiz aka. Birinchi marta bozorga chiqish. Beraveramiz. Kelishaveramiz deyishadi. Damas yangi. 2018 bu ham. Gaz o'rnatib qo'yishibdi, gazi bor ekan. 2018. Yigirma ikki ming yurgan. 9.5 kam bu. Aka, qanchalarga sotilyapti endi? Sir bo'lmasa yangi Damaslar narxi 9.000 bo'lyaptimi? Qancha bo'lyapti? Yurmagani 9.100 sotilyapti. Ha, tushunarli. Yurmagani 9.100 sotilyapti ekan. Balonlarni ham yangi qilib qo'yishib bor edi. Sakkiz ming uch yuz. Yili 2015 ekan. Damas. 134 000 yuribdi yurgani. 12 000. Temir gazlari bor ekan. 8300 kam bor. Ha, menimcha bir 5-600 dollar kam bor. Mashina Damas. Yili nechi buni aka? 2010. Kraskasi yo'q, top-toza. 7200 kam bor deysan? 7200 kam bor ekan. 248 000 yurgan ekan. Temir gaz balonlari bor-a? Bekami ko'z, kraskasi top toza ekan. Minib turgan mashina. Ha, o'zingiz haydab yurgan mashina o'zlari. O'sha jiyanim haydab yurgan, birga haydab. Ha, tushunarli. Jiyanniki usta. Jiyanlariniki ekan, usta ekan, o'zlarining mashinalari ekan. 7200 kam bor. İki bin on agan yili. 7000 kam bor. 985 000 yurgan agan. 2012 ham bor, ha? Ha, bo'ldi. Balonlarini yangi qo'yib qo'yishibdi. Yangi balonlar qo'yib qo'yishibdi mana. Kraskasi qanaqa aka? Kraska mashinada bor, mashinada. Boshqa joyda yo'q, top-toza. Endi buni yo'q desa ham bo'lar ekan kraskani. 98 000 o'zi yurganmi? Yo, spidometr qayt. Yurgan.
یورگان اوزه 98 2013 اکن بر 151 مین یورگان اکن بونسه بونه خانچه دیدنگیز پوله نه؟ 7.5 مین کن بار اکن بالونلار نیه هنگی خویب کنشبته یک پیرم بونه کراسکه سه اکی خنقه یا بارو؟ خرقه بارو اکی خرقه سده کتن الگه قرلگانه سپلگه حالا ارول مگنه ارول مگنه؟ کراسکه یوگ دیسه هم بلار اکی گرمه دیمه؟ دماز بر هنگی که آخشه این آزده بیش مین یتی یز کم بارده ایش یپ گرهلیک چی اکی یز اکی مین یورپ ده کلومتر 200 مین یورپ ده ده بیش مین یتی یز کم بار دیمه ماشنه یخشه که آخشه یز ده سورهلیک چی آخه کراسکه استاپ تازه می؟ یک آخه بگم آخه رختن پاستی بور ایلند کرد. ایلند کرد. تو مانه مانه. ماشینه پاستی بور. اول دیکراسکه بور مانه. باز کجا ایت دی یوگه؟ یو. این. اولیان جوتی یو. ایلند چیست؟ 2006 تیل. 2006. اش 200 می یورگان ها اوزن. آخه یورگان آخه. یورگان آخه. دماز بر 2006 یکی هم هیلی 6000 کم بر کراسکه ساکی دمه بار مو یا تاب سازه رولگن جاید کراسکه ساکی altı min kem aldımdan sonra senin bitirin ana ben çıkaramam bula veram dedim ama boş ver dedim minna vakil olsun hani nerede bula zor oldu sonra şey etti ha 99 yıl ekan damas bir 40 milyon kem bor diye şey yaptı ha yürüyen aylanıp gitken eken bozorga tayyorlashibdi dadamas 40 million kam bor kraskalarni so'rab ko'ramiz damas bir 2001 yil ekan 500 ming yurib qo'yibdi 15-20% kraskasi bor ekan 41 million kam bor nima deysiz aka nima qilasiz deyman raisim xaridorlar bor edi shunga ko'rsatgan temir gaz balonlari bor gaz balonlari bor ekan 41 million kam bor 15-20% kraskasi bilan 2003 ekan yili narxini 4800 deyishyapti kraskasi toza ekan kraskasi top toza yurgani 350 ming yurib qo'yibdi 4800 kam bor
Balonlarını orta falda koyup bu işimi. Nezbe? Daha böyle bir skoç atıp taşıdım. Mala o sabi atıra o maç neyken kullanmaz. Bir. Evet, 4800 kan var. Bu yam yakşı iken. Damas bir. 35 milyon kan var diye şey yaptı. Çünkü o kızık yaptı. Yılı ne çak ya bunu? 98. 98. 35 milyon kan var. Kraskes ne iş var ya ki bu? Kraskes var. Ne iş var ya var? Polni hisoblar ekas. Ha, 35 million kam bor bo'lgandan keyin, o'rtacha mashina sal pastroqni olasizda, pulingizga yarasha. 25 millionga ham mashina turibdi. U ham puliga yarashada, Damas turibdi. Hammas puliga yarasha. Endi ko'pchilik buncha olsak bo'ladimi, buncha olsak bo'ladimi deydi. Urilgan sari, eskirgan sari mashina arzonlab boraverar. Polni kraska bo'lgan bilan 35 million bo'lgani bilan, lekin yaxshiroq qarab qo'yishgan. Bozorda bor Damas Siro. Lekin narxi har xildi. Buni yili necha aka bilan? 12. 2012. 7000 kan bor. Yurgani qancha ekan? 133 ming. O'zini yurgani masa. Qaytgan ekan. Kraska bormi aka? Nech foiz kraska shu? 30% kraskasi bor ekan. 7000 kan bor, puliga yarasha narsa ekan.